Amin. Bismillahirrahmanirrahim. İlahi amin. Parvardigar olam mana erta tongdan Allohni baytiga qo'shni mehr qishlog'idan Abjabbar akamiz Alloh rozi bo'lsin mana ahli farzandlari Allohni baytiga ihson infoq qilyapti. Allohim chorvasiga barakot ber. Kasbikoriga bergin. Biriga 1000 bergin ihsoni qabul, murodlari hosil bo'lsin. Amin ya robbil alamin. Rahmat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Vassalatu vassalamu ala rasulillahi ta'ala amma ba'd. Ulu bir tonga yetganimizga Alloh subhanahu va taologa behad hamd sanolar bo'lsin. Bismillahirrohmanirrohim. Allohumma aftah lana abwaba rahmatiga. Rahmat. Assalomu alaykum mustahbolar. Yaxshi yotibsizlarmi? Sog' omonmisizlar? Alloh kunimizni xayrli, ishimizni unumli qilsin. Mana ozgina qoldi xudo xolasa bugun birinchi qavatimiz inshaalloh taolo qat ko'tarib keyingi ishlarga Alloh taolo o'zi barchamizni miyassar muvaffaq qilsin. Ishchi xodimlarimizga Allohim o'zi g'ayrat, shijoat, kuch, quvvat ato qilsin. Amin. Ya robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi taolo va barakot. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah va salatu vassalamu ala rasulillahi taolo amma ba'd. Assalomu alaykum. Xayrli kun barchalaringizga. Ulug' bir tonga yetganimizga Parvardigori olamga behad hamd sanolar va shukrlar bo'lsin. Mana masjidi jamiyimizda navbatdagi bugungi Alloh taolaning bir ulug' kunida ulug' maqsadlar bilan ishlarimiz inshaalloh taolo bir jadallashib turibdi. Bismillah. Allohumma aftah lana abwaba rahmatik. Parvardigor rahmat ishlaringda olsin. Assalomu alaykum. Sog' salomatmisizlar yigitlar, hormangizlar. Alhamdulillah, rahmat yigitlar. Mana bugun masjidi jamiyimiz va'da qilganimizda inshaalloh taolo barpo bo'ldi, birinchi qavati inshaalloh taolo. Parvardigori olam mana bugun endi mana kolonnalarni Xudo e'tibori va taolodan so'rab chiroyli qilib, maqsadga muvofiq qilib mana ustalarimizga iltimos qilamiz. Allohim Parvardigor bularning qo'llarini xayrli qilsin. Allohim o'zi zayningizga kuch quvvat ato qilsin. Mana bugun Xudo xolasa inshaalloh taolo apalapka jarayonlari bo'lib, Xudo xolasa mana kolonnalarimizni turg'izamiz. Alloh taolo mana shu ishimizga o'zi muvaffaqiyat va barakot bersin. Shu masjidi jami qat ko'tarib soat ibodatga mu'min musulmonlarning xizmat qilishiga Alloh taolo o'zi miyassar muvaffaq qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi taolo barakot. Ihsonda, infoqda, saxovatda Alloh taolo qo'llaringizni baland qilsin. Va ihson qilaman deganda va niyatda bo'lganlarni Allohim niyatiga yetkazsin. Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum va rahmatullohi taolo barakot. Alloh taologa shukr, hamd sanolar bo'lsin. Mana bugun masjid jamiyimizda ishchi xodimlarimiz alhamdulillah mana kolonna qismlariga o'tdi. Apalapka jarayonlari bar davom bo'lyapti. Alloh taolo ishchi xodimlarimizga o'zi kuch, quvvat, g'ayrat, shijoat ato qilsin. Alloh taolo kunimizni xayrli, ishimizni unumli qilsin. Ihsonda, infoqda, saxovatda bo'lgan insonlarga Alloh taolo mana oldimizda xayrli va barokatli jumatul ayyom, hajjil masakin ulug' kunning barokati haq Parvardigori olam niyatlarini berib barcha qilinayotgan ihsonlarni ijtimoiy tarmoqdan musofirlarimizni ham Allohim ishlariga, kasbikorlariga o'zi barakot bersin. Parvardigori olam mana shu bayting uchun qilayotgan ihsonlarini qabul qilgin. Ajrini jannat qilib, jannatil firdavs muborak va barokatli Allohim rahmatlaringni ato qilgin. Assalomu alaykum va rahmatullohi taolo va barakot.